Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. Bugun e'tiboringizga anjirning bargi, mevasi, sharbatining foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Anjir asalday totli va shirali mevagina emas, ming dardga davo hamdir. Uning tarkibidagi mis, temir, magniy, kalsiy, kaliy shuningdek A, B vitaminlari organizmga juda ham kerakli ozuqa hisoblanadi. Tarkibida olmaga qaraganda ko'proq temir moddasini saqlaganligi tufayli anjir kamqonlikda ko'proq tavsiya qilinadi. Qon bosimi oshganda har kuni anjir iste'mol qilish organizmning kalsiyga bo'lgan ehtiyojini qondiradi. Anjir tarkibidagi kaliy unsuri arterial qon bosimi bir me'yorda bo'lishiga xizmat qiladi va yuqori qon bosimida yaxshi foyda beradi. Hozirgi vaqtda ishlov berilgan zamonaviy oziq-ovqat mahsulotlari tarkibiga shu qadar ko'p natriy moddasi qo'shilganki, uning kaliy bilan o'zaro nomutanosibligi gipertoniyaga sabab bo'lmoqda. Eng yomoni davolanishdagi qiyinchiliklardir. Chunki tarkibida natriy saqlovchi oziq-ovqat mahsulotlari sosiska, yarim tayyor kolbasa, yarim tayyor chuchvara va kotletlarni muntazam iste'mol qilish qon bosimi oshishiga olib keladi. Shu sababli gipertoniyaga duchor bo'lgan bemorlar anjir yordamida qon bosimini mo'tadil ushlab turishlari mumkin. Shuningdek, anjir mevasining suti psoriazni davolash xususiyatiga ega. Suganlarni bartaraf etish uchun anjirning yetilmagan mevalaridan teriladi va uning sharbati suti siqib olinadi. Kuniga 3 mahal suganga anjir suti surtiladi. Jigar sirrozida 4 anjir yaprog'i yaxshilab yuviladi va 50 gram miqdordagi shakar bilan xovonchada ezib, bo'tqa holga keltiriladi. Tayyor aralashma kuniga 2 mahal 1 choy qoshiqdan 1 stakan suv bilan 14 kun ichiladi. Bronxial astma. Bronxial astma xurujidan aziyat chekadiganlar uchun quritilgan anjir bargidan 3 osh qoshig'iga yarim litr qaynagan suv quyib, termosga damlanadi va kechasiga qoldiriladi. Tayyor tindirma har kuni 4 marta yarim stakandan ichiladi. Ayollar uchun menopauza jarayonini boshdan kechirayotgan ayollarga ko'proq anjir yeyish tavsiya etiladi. Anjirda ayniqsa uning postloq qismida ko'krak saratonining oldini oluvchi moddalar bor. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.